Mana film. Bir marta holat ikromiy yuturdimda. To'liq. Tugadimi? Ha? Tugadimi? Tugatdingizmi, Ismigul? Tugatdingizmi? Nimani? Съёмка ni? Qaysi film? Qaysi Qaysi film? Serial? Qirmizi xonadon. Shunaqa gaplar, katta dahshat proyekt tugadi. Oxirgi final sahnalaridan edi bu. Xudo xohlasa, yana bundan zo'rlarni kutib qolinglar. Kichkinaygi sifatida Tugadimi? Ha? Bo'lsa yana bitta. Tugayapti, ha? Zo'r proyekt tugayapti. Keyin toshkentga ko'raylik. O'yga deding-ku, Брат, tugadimi? Hali 3 kunlik съёмка bor. Qo'y qo'y. Jimlik bolalar. Jimlik faqat.